Любви, мамочка. Voy, bolam keldi. Aka. Qoching! Oyoqdagi aralashma, arvohcha. Bolam! Bu zotim ketdi-ku. Volida. Voy, bolajonim! E, Osh damlalaring. Obidga birorta ish buyurganini ko'rmay. Namunasi. Мамуля, sizga tilla цепочка. Opamga pixli poltacha. Папуля ga andatran terisidan telpakcha olib keldim. Rahmat, ukajonim, sen uchun jonimni ham berib yuboraman. O'g'lim menga o'xshagan. Bekor aytibsiz. Bolam o'zimga o'xshagan. Новостидая ночь. Oyoqlari havosi boshqacha bo'ladi-da. Oqarib ketibsiz, sochlaringiz ham yarashgan. Mana tilla sirg'acha bilan stik shokoladchani sizga olib keldim, qoshiqcha. Uy, men hamma yaxshi ko'rar ekan-ku, Rossiyadan ertaroq kelsam bo'lmasmidi? Endi вообще ketmayman. To'rtta odamingga lag'lab. Soat 12 bo'ldi. Turib mollaringga qara. O'ylayda yotaverasanmi? Bir kelaman menga o'xshamagan, sizga o'xshagan. Bir so'm pul topmaydi. G'irt bekor kasal. Alo, opajonim. Obid, meni pulim yo'q, pochchangni ham puli yo'q. Umuman, вообще men seni tanimayman. Parvardacha. Ha, nima deysan, qora tappi? Oppoq deding-ku. Puling bor payt oppoqqina eding, patakchach. Bugun nari ko'chada Shahzod keldi ekan. Endi u oppoq. Ye, onasini yebsin, bildim. Bildim. Rossiyadan kelgan payting tezaging tilladan. Hamma jo'rang, hamma yaqining bo'lib qoladi. Puling qolmagandan keyin kuchuk ham kerak emas ekan senda. Shuncha pulga ikkita onajini hamda hozir siyir bo'laydi ya. Bor pulingni chachmay, el boshman kalla.